Hozir kim oldi? Kim? Keling, qo'ling. Keling, sizga Ay, salomat bo'ling. Yaxshimisiz? Ha. Ismingiz nima sizni? Meni otim Naqibulloda. Ha. Aka, Maymanadan siz. Bali, Maymanadanman. 70 ming, 60 ming. Taniti ham Kobul, Kobul. Qoliydan ko'p. Do'stlar, 2,20 000 bo'ldi Promax. Tortib olaylik, dashga ham o'tamiz, bu mehribonlik. Yana ham Prius bor olsa. Keldik Prius ustiga. Prius motorlarni dollarga aytamiz, do'stlar, ko'proq dollarga so'ray qancha bo'ladi. O'shanda, Ha. dollarga. Mana bu sepis konteneri Priusda. Seti qarorda hech kam bitot yo'q dedi. Mana bu ulkab shamshiri, bu gaplari yebis mebisini behisat pisat. Bu motorni qimmati ham agar do'stlar olmoqchi bo'lsa 4600, 700, 500 dan kam emas. O'shanda. Biz bu motorni bizda 3800 beramiz. 3800 bir kalon do'stlar. Bardovozni Ko'p Mashalloh. vaqt olmaylik. O'shanda. Mana bu Prius ustiga keldik. Prius 2000da Shift 14 GS aytiladi bu Prius. Buni ham yebis bitirib bu gaplar hammasi saydi. Bir ozo bir bu haddi kontener. Xo'sh. Qog'ozlarga uchinmanglar. Xo'sh. Laylim bilan bir gift haydalgan. Ana buni ham ko'rsalar do'stlar olmoqchi bo'lsa, hamma gap saydi. Buni qimmati ham 2,50 000, 2,50 000, 2,40 000, 2,30 000, 2,25 000 shu motorni. 2,25 000 Ha, bo'ldi do'stlar. Keling. Prius. Mana burga. Agar bir do'stlar folder olmoqchi bo'lsa, moshin 16, motor beg'i hech kam 2005, kombutot yo'q. Agar xomaxo do'stlar olmoqchi bo'lsa, bu motorimiz ham qimmati yangasiki 3,5 lak. O'shanda. Bu gitta haydalgan 3 lak, 2,70 000, 2,60 000. Agar xomaxo do'stlar olsa xizmatiga. Keling, bakka mana motorlarni ham agar do'stlar ko'rib undan sonra so'rasa ham biladi. Mana palit Kobildi. Sarocha. Sarocha palit Kobildi. Gozi qirilgandi. Ya'ni ko'ra jarmanida. Biron do'stlar tekstil tuzatmoqchi bo'lsa, ko'makdon ham bor bu yaxshi. Mayda ham ko'p arzon. Har do'stlar olmoqchi bo'lsa gozi qirilgandi. Omada tayinlari ham to'g'ri yerotilangaysin bular. Buni qimmati 70 ming, 60 ming. Taniti ham Kobul, ko'makdon. Qoliydan ko'p. Ha. Mana bu Purvaxlarning ustiga keldik. Promax do'stlar. Yana ham 2014 ko'rib turibsizmi? Motor bu haddi kontener. Xo'p. Qimmati 2,20 000. Xo'sh, 20. Ha. 2,10 000, 2 lak ayirpadi. Shu yerdan bora ilgariki barnomamizga ham do'stlarga tahhor qamlaga, darzon qamlaga berdim, olib ketdilar ko'p qo'sh bo'lib. Buni ham ba'zi do'stlar, buni ham ko'taroq qilamizki 1,90 000. O'shanda. Magar do'stlar aytmasinki, yana o'sha bu motorlar bir rang. Ha, bir rang, Rangi bir, ha, bir rang. model bir, ammo o'sha shaklda Ha, farq bir, etgan. bir. Yana ham Promax. Keldik Promax. Mana Promax ko'makdor. Promax 2014 motor kontenerda hech kam bitot yo'q. Agar do'stlar olmoqchi bo'lsa, buni ham qimmati 2,60 000, 2,50 000, 2,30 000, 2,20 000 shu motorimiz. Do'stlar, 2,20 000 bo'ldi Promax. Keling. Mana bir dona, mana bu Priusimiz bor sepisda. Bu rangi ham ko'p Ha, yaxshi rang, xushro'y rangda. Yana ko'rib turibsiz inshaalloh, bu motor ham bu haddi kontener yebis u bitirib bu gaplari saydi. Tamoman o'xshab Hamma narsa baravar, baravar. Yani ko'rib turibsiz. Ulkab shamshiri bu ko'p bola topot ko'plar shu ulkab shamshiri so'ray. Buni ham do'stlar olmoqchi bo'lsa, bu ham arzon. Shu motorni ham sotishi 4000 dollar. 3800, 900 e'lonot beradilar, ko'ramiz biz ham e'lonotlarni. Taban. Bu motorni har do'stimiz olmoqchi bo'lsa 3200 dollar. 3200 dollar. 3200 dollar. 4000, 3800, 700 sotanlar kurtasi O'zi ham sepis. Sepis. Yana ham Keldik. Bu ham Dist Afg'oniston 2000 ap 2000 ap kontenerida maktub Kobildi. Bunga yebis Ashterbakka hamma gap saydi. Takar yo'q. Yo'q. Motor. Buni ham agar do'stlar olmoqchi bo'lsa, bu motorlarni ham sotishi 10 000, 9,5 000, 9 000dan kam bermaydi. Buni 8 000, 8 000 dollar e'lon. 8 000. Mehribolik. Ketdik do'stlar, yana ham doshga chiqaylik qon inshaalloh. Mashalloh, bir Bir motori Akpo. Xo'sh. Akpoyi mana model bola 16, 14 bu. Xo'p. G deydilar buni. Ki bu maqsad aydalib kelibdi Yo'q, do'stlar. yangi haydalibdi, yangi motor. Changlariga ham Mana shundan ba'zi nimalarni ham ko'rsalar, Okey, olmish. Ko'rasiz, bunda bu abri siyomizdan chorda o'zi shipi bo'ladi. Shipi Ji bo'ladi, deyiladi bunda. ji, xo'p. Mana buni ham agar do'stlarga bakor bo'lsa, sizni barnomangizdan ko'rsalar, mana bu mo'tarni qimmati ham 3 lakh 30 ming. 3 lakh 30 ming, xo'p, pol olishadi. Hech kambutot yo'q bu mo'tarda. 3 lakh 30 emas, 3 lakh 20 ming. 3 lakh 20 ming. 3 lakh 10 ming. 3 lakh. Mana Behzod aytsin oxirini toborni ham shu beradi. Ushlay. Ana, 3 lakh pash mo'tarni oxiri. Barobar. Ha, agar do'stlar olmoqchi bo'lsa, yana bu mo'tar mana bunda jis mo'tar ham bor. Siz bu bir raqam mo'tarni biroz namoyishga oldingiz. Inshaalloh har do'stlar ko'rsa, inshaalloh o'sha mo'tarlardan bor. Ammo qiynalib xeyli ko'p bo'lib ketdi mashallah. Garm Ko'p bola bo'ldi, ko'p bola. Qanday qo'ymasdan hammasini oldingizda. O'shanda. Salomat baxayr bo'ling. Yana inshaalloh xizmat bo'lsa bizda xizmatdamiz. Salomat bo'lsak, do'stlarki masalan, bizlarki kelamiz barnomalar xossa do'stlar, ba'ziki do'stlarimiz borki, shu raqam onlayn xarid qiladi. Ya'ni bizlarni ko'radi onlayn degan, onlayn bo'ladi. Siz bizlarga bir katta iftixor inshaalloh. Shunday barnomalarimiz yana ham bo'lib kechar. Bizlarning do'stlar nazariyotlaringizni ham yozib turinglar. Inshaalloh degan rahnamoi adolat sizlarning xizmatlaringizda har doim kelsangizlar. Adres viloyati Foryob, shahri Maymana, Rossiya motor furushiho, labi daryo, rahnamoi adolat. Salomat baxayr bo'linglar hamchinon do'stlar. Inshaalloh mana rahnamoi adolat kulli do'stlar qamlani xizmatiga. Mana hozir mana shu motarni Leylomga qo'yib eding. Endi nuqsiga 40 ming nuqsiga shu motarini foyda moyda ba'zi motaramda nuqsiga ham bo'ladi. Mana shu do'stlar fe'lan mana shular qo'l qo'yib ehtimol ziyod 99% mana shu do'stlarga bersak, mana shu ikkala inog'a bir haftadan beri qachon Leylom, qachon Leylom deb edilar. Motar mana shu bachaniki edi, 2 lakh 20 ming tushgan edi. Hozir men 80 aytdim. Shularga men bir aytib, bizlar ko'ra bo'lsinlardan men aytdim. Mana shu gap keladi. Ha, qarang. Keling bo'lsa 80. Ba'zi keling birga yaqin keling. Tasvirga bir keling. Mana shu motarni ko'rasiz, hech kamda gozi posting ekan bu. Assalomu alaykum. So'z. Jonsiz yo'q. Assalomu alaykum. Keling. Mana 1.80 Leylom qildik. Shundan keling kun bir say bo'ldi. Endi oldingizlar degan shu. Tabrik bo'lsin maqsad. Motarga bu motarni motaroy foldar ko'p bir behtarin motar bo'ladi. Motar foldar mening o'zim ko'p zo'r motarda. Yangi aytdimki, ruxsil motarlarni otasi deb shular. Ha, bu 2000 buni aytdim, mana shu hozir shu bachaniki 40 ming nuqsiga haydamay, ana shundoq joyma-joy to'xtalganiga. Agar bu inog'alar inshaalloh yaxshi ro'zlarga minib, yaxshi kunlarga istifoda qilsinlar. Maqsad tabrik bo'lsin sizga aytamiz. Billahi shuni billahi e'lon qildim. 5 ming deb berlaman, egalari bermasa 5 mingni kisamdan beraman deb. Ana. Minib ko'ringlar, agar bo'lsa yaxshi motar. Shuni o'rni, ana shu motar inshaalloh. Yana ham hozir mana inog'am sho'rgan mushkul emas, ammo men shuni 5 ming kam qo'ydim men. Yana bir zarar Ojisa, chunki barnomaga Leylomuz bor deb e'lon qilib edik, mashalloh, biroz motar qarang. Shu 1 lakh 5 ming gapimiz xalos bo'lgan edi. 5 ming lipani men o'zim agar shular yo'q desa, kisamdan beraman deb. Yangi qarab qo'ydilar, 2 lak deb edi. 20 ming nuqsiga, ammo men 40 ming nuqsiga aytdim. Bacha mahkam tutsa, biroz ular oldi. Men majburman beraman. Olsam shuni shundoq. Do'stlar, shunga ijozat bersangiz, o'zimni adolatni motarda sho'rdiki bo'lsa edi, ko'z ustiga ediki, do'stlar shundoq nima qildilar? Agar joydoti bo'lsa-ki, azor deb, agar bo'lsa hech kam. Agar bo'lmasa shunchalik ne bilan nashr barnoma nashr bo'lsa biz 4 soatga. Ay shu tat shu odam bermasa ham bir 2 ming yana shu odamdan kam topamiz. Undan kamga meni choram ham yo'q. Ana shu. Kim keling qo'ling. Keling sizga. Ay salomat bo'ling. Ismingiz nima sizning? Men otim Naqibulloda. Naqib aka Maymanadan siz? Bali, Maymanadanman. Voqean bizlar aytib e'lon qildikki, erta barnoma Leylomuz bor deb. Motarni ham oldingiz. Salomat bo'ling. Maqsad yaxshi ro'zlarga aydang. Inshaalloh shunidek do'stlar aytmanglarki, Leylomning haqiqati, hatto Leylomdan ham kamini pastga chiqadi. Barnomamiz nashr ham bo'lgani yo'q do'stlar. Qancha do'stlar shohid. Chunki barnomani o'shanga ham nashr qilamiz, ularni ham videosini izoh. Xo'p, bir gapi degani ham aytaylik, ba'zi do'stlar aytadilar, mana sizlar uzr sizlar sho'rgini, shu gaplar bir e'lonot, bu gaplarga haqiqati yo'q. Ko'rdingizlar-ne? Shu motarlarni aytib o'tdim, har qaysisini sizlar ola olasizlar. 60 ming va kurlonni aytdim, mana binoga ham olaman deyish odamga beraman. Unisini aytdik, boshqalardan shu haqiqat bor. Agar boshqa do'stlar ham shu odamni sapasidan ko'rib, shuni Mutmain bo'lsinlar, haqiqati bor. Shunda o'zi behaqiqat emas ekan, ko'rdingizlar. Ko'rdingizlar. Ha, salomat O'zingiz baxayr. ko'rdingizlar. Ha, salomat. Hammalaringizga aytaman tabrik voqea. Chunki men avval aytib ketdimki, bizlarning barnomamizni kasoki yaqinga bo'lsa, huzurga ham bir kelib ko'ringlar deb. Sizlardan ham salom. O'rganib keldik. Voqea. Bir haftaga ham kelib ketmadik. Kelib tolib. Shunday ilomga Ana. muntazir. Tabrik bo'lsin hammalaringizga. Yaxshi ro'zlar. Xona. Boylar, mininglar, ko'ringlar, gozi forsingaki. Albatta do'stlar, huzuriy barnomani Leylomni masalan e'lon qildik. Shu ro'z hatman zapisada zindalik bo'lsa Leylomimiz bor deb. Do'stlar kelib ekan barnomamizni bizlarga ham bir jazo bo'ldiki, qancha do'stlarning huzurida bir ro'z barnoma e'lon qildik. Bu Leylomga albatta ikkita motor ham sotildi oysoqni. Uchta hozirda, uchta. Uchta, albatta bitta qurilma ham. Ha, inshaalloh. Uchta motor ham sotildi. Mana shu huzurga do'stlar ham bor edi, shohid edi. Inshaalloh barnomani ham sotilgan motorlarni ham nashr qilamiz. Xo'p, oysoy, bir qancha motorlarni e'lon qildik. Sizdan ham tashakkur, vaqt berdingiz. Salomat. Salomat bo'ling, baxayr bo'ling. Sizni tarixingizdan do'stlarga, u do'stlarga Turkiyaga, Eronga bordi. Saudiyaga bordi. Men ko'p bola zang urib keladi musofirlar, do'stlar. Ularga shu sizni tarixingizdan, shu rasonangizdan men salom aytaman. Salomat bo'lsinlar, Sado Ishbirg'on taqib qilsinlar inshaalloh. Aptay oyandalarga inshaalloh degan inshaalloh barnomalar bordi. Bizda xizmatkarmiz, salomat bo'lsinlar, qo'ng'iroq qilib kelsinlar. Agar meni hodisa bilan barim bakor bo'lgiday bo'lsa, 0799 15 87. Yana odrasni ham siz ham aytdingiz, to saratonni 5gacha shu e'lonotimizni e'lon qilganimizni vaqti bor. Vaqti bor. O'shanda. Xo'p, salomat bo'ling. Salomat, sog' bo'ling. Tashakkur. Hammalaringizdan ham salomat. Xo'p, albatta do'stlar, bu edi bizlarning bu dasturimiz. Inshaalloh yana ham kelajak dasturlarga bizlar bilan bo'linglar. Rahnamoi adolat har doim sizlarning xizmatlaringizga do'stlar. Albatta boshqa dasturlaringiz ham bo'lsa, Sado Ishbirg'onning rasmiy WhatsAppiga payom yuboring. Bizlar har doim sizlarning har qism tabliğotlaringiz bo'lsa, sizlarning xizmatlaringizga do'stlar. Albatta tarafi viloyati janubiy yo tarafi Kobulga ham barnomalaringiz bo'lsa, hamkorlarimiz borib sizlarga yaxshi tabliğotlaringizni nashr qiladi. Bizlar bilan bo'linglar. Fe'lan Xudo yorlaringiz. Xudo hofiz do'stlar. Vaqti xush.